qora bilan sansirib gapirishga. Kim huquq bergan? Sen belgilab berolmaysan. Sen ama hani yürüyüşümde bilgiyle bir olmayacaksın. Jarimani muddati o'tib ketgan mı? Muddati o'tgan bo'lsa odam urib ketasanmi deb menga men seni to'xtatgan, to'xtatgan yayin cho'qir baqa. O'sha protokol qilaman. Ay shedi. Mo'minlarni bilish kerak-da odam yo'lda o'tirgandan keyin. Yaxshi. Boshlaring 3000 yetgan bo'lsa, o'zlaring bos olinglar undan keyin. Bo'pmi? Osmonga yetgan yo'q. Sen boshing 3000 yetgan bo'lsa kerak, sansirib gapiraysan. Buni siz to'xtatdingizmi? Men to'lishga haqqim yo'q. Bizga kelsa ko'rsating aka menga? Ha? Bizga kelsa ko'rsating. Tushunmadim. Bizga kelsa ko'rsating menga? Mamo bo'ladi, aka. Aka, san sirab menga da'vat qilyapsan, odam urib ketyapsanmi, nimalardir? Menga men odam urib ketganimda shuni urib kelayotganim yo'q. Ishtirab bo'lsa to'lanadi o'sha narsa. Sal muomala qilib gapirish kerak. To'xtatdingizmi? Siz savol javob qiling. Ha, tushundim aka. Shuni men bilmaganman. Akam tushgan bo'lgan. Men to'layman deb aytayapman. Hozir ham cho'qirib o'tiribman. Kelyaptimi aka? Kelyapti. Men san sirab san deydi. Odam urib kelayotgandirsan balki deydi. Kim u? Aka, kim? Gayani bo'shasini yetmagan. Chetroq qo'yib qo'ymoq. Men dokumentlarimni beringmaski, taqdim qildim o'z hammasman. Beraman dokumentlarni. Hammasini beraman. Keldim aka. Sal muomlani o'rgating shogirdchalaringizga. Ha, uni u hech qiziq bo'ldi aka u. Короче, kelyapman, mashina ayir to'xtatib olyapti, xuddi bir как арендер berilganda. Арендер berilganda chiqdi, bittasi to'xtatdi-da. Keldi-da. Dedi, qaradi-da, men bu ham onlayn ekan dedi. Men qizilga akam tushgan ekan anaqaga. Qizil svetoforda onlayn tushib qolgan ekan. Shu ikki akla shtraf bor ekan. Keyin aytdim, nima bo'pti aka, qarz bor ekan bizdan, qarz bor ekan. Keyin ha qildi, o'z bilaylik qan dedi, bildi telefon qildilar, shu qizilga o'tgan ikki akla shtraf bor. Xo'p, men to'laymiz ekan. Qayerdan to'laysiz dedim. Aytdim, o'z men akamga telefon qilamiz, bozorda shuni chiqadi dedim. Bankga to'lab shunday keladi. Soat 5 bo'ldi dedi, hamma ish vaqt tugadi dedi. Qayerdan to'laysan dedi. Men aytdim, aka, soat 5 bo'lganda sizlarning ish vaqtlaring tugadi, ishlamanglar bo'lmasa. Sen man dedi, yurishim belgilab bera olmaysan, unaqa unaqa deyapti-da keyin. Men aytdim, qanday bank ishlasa ishlamas, u meni problemam, men to'lab beraman deb aytaman senga degan bilan ko'nmay. Sen dedi, men 5 tanga ish yig'ishtiray dedi, sen dedi, odam urib yuraver yo'llar dedi. Gapni qarang. Keyin shuni ustiga to'g'rishdimda men kim huquq bergan sansirab gapirishga borish yeriga chaqirdim, kim to'xtatgan bo'lsa shu savol javob qilsin men bilan. Gapiga javob berolmay mashinaga o'tirib ketavordi. Sherga dokumentlarni berib asta ketavering dedi. Bularga endi fikrim qanaqa aka, bularni davlat o'qitgan, ota-onasi tarbiya bergan, tarbiya ko'rgan, normal o'qigan odam birovga tuhmat qilib o'zidan o'zi sen odam urib kelyapsan, buncha yilni o'g'irlab kelyapsan, man litsenziya so'rang bundan bir nimalar deb tuhmat qilib unaqa qilish kerak emas. Gay gapini yetirib qo'yapti. Sen odam urib kelayotgandirsan balki soat 5 dan keyin. Men ishimni qanday yig'ishtiraman bir nima deydi. Bunaqa bo'lmaydi gay. Sheriga asta olib ketyapti-da uni, olib ketib qanaqadir bir nomer esimda yo'q, suljibni mashinaga o'tkazyapti-da, keyin sheriga men to'xtatgan gay sheriga kelib, aka, men dokumentlari siz bugun hisobga to'lasangiz bo'ldi, yo'l uzoq bo'lsin deb jo'natyapti oxirida kelgan gay. Номерді? Ха. Екінші білу? 808 кобр тұрыпты, МАА, тұқтады ғыжапланы керейді. Ха, номерді 85. Екі жоу қалын, ха? Екі жоу қалын, бір ярым. Бір ярым білу білу. 85, хаш, 282 ФА. Мхм. Сонра? 85, хаш, 275 үйді Америкеді. Мен айтып тұрсың, олай. Мен тонышылдым, естідім. Қосты тонышылдық біз екен. Бірінші машинды алған бәтім, сіз тоқтаттыңыз мені. Мен 075 омақ сүйдім деді. Сіз бар кіз бауыны? Иә, Матизм. Матизм бауымыз. Матизмге тақтым деді. Өші номерді сүтіге, короче, әкем бөрге. Оламын өтірген бәді, сіз өкет, гай өп кетті деді, бәкен. Ха, иә, бүшер шынай шықты. Олым әке, бен екеуміз көрістік. Олым әке, нема көрсін деді, мен нөмір омақ сүйдім деді. Laz nömr bor bitta dedi. Ha dedim, qanaqa dedi. Ya menga farqi yo'q dedi. Yeringni ichdi. 082 dedi. 82 yilmadimmi? Ya qo'ydi dedi, to'r kelmaydi dedim. 0754 ni bora olib ketdi dedi. Shundan keldim. 0754 ni shu omon sudirdim.
082 kerak desa oling almashamiz. Yo, hali turibman uchish. Qasam aka. Bu aka Navoiy viloyat Navoxor tumanidanman. Navoxor tumaniga uyimga qaytayapman. Navoxor post bor, eski post. Eski postda ham gay hozir ham turadi. O'shandan o'tgandan turibdi gay. Meni fara yongan, rimin taqqanman, kak bo'lib kelyapman. Hamma dokumentim joyida, urib chiqdi-da. Nimaga to'xtatdi deganim tushmadim-man. O'ziga gay to'xtasa va tushmayman. Keldi. Men narshini o'sha nimadir deb adashib to'xtatdi meni. Nima qildi, nima qo'ydi bilmayman, to'xtatyapti-da. Mashinani qachon oladiz, nomerni qachon oladiz? Shu shunaqa shunaqa. Men yilim 82-yilman. Shuni olmoqchi edim, olib ketib qopti. Men aytaman, men ham shu 075 da olmoqchi edim dedim. Siz olib ketib qolgan ekansiz, gaylik qilib, o'tkirlik qilgan ekansiz, sovu deb. Gap onaqalik sal qo'yib yubordim. Maqsad yo'q to'xtatishdan. Lekin to'planib o'rganishyapti. Postoyanno bilan